بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز جماعة المسلمين محترم برادرلر bugünkü cuma Şaban ayının 26. günü Hicri 1442. yıl deyilmaqda tezimiz kalenderde Ramazan yakın kaldı. 13. April Ruzanın Ramazan'ın birinci günü deyip ilan kılındı bizde. İnşallah Seyşembe günü, Düşembe günü keçhirin saat 21.00'da Taravih namazı başlanadı. Hatm-ı Kur'an kılamız. Hatim 27 günlük bo'ladi. Fakat hozirgi sharoitni inobatga olib taravih namozlariga ham iloji boricha masofaga rioya qilinish, maskani albatta niqobni taqish. Chunki atrofimizdagi ko'pgina davlatlar taravihga ruxsat berishmayapti. Qozog'iston ham, Turkiya ham ana shularni e'tiborga olib iltimos bo'lyaptiki butun yurtimiz mu'min musulmonlardan mana shu narsalarga rioya qilish kerakki, Ramazonda kasal ko'rsatkichi ko'tarilib ketmasin. Va taroviyah namozini ham tez-tez o'qishga harakat qilamiz. 21.00 da boshlab 22.30 da tugatish kerak. Bir paradan o'qiymiz va ma'ruzalarga ruxsat bo'lmadi. Endi shuni taqozo etyapti vaziyat. Tez-tez odamlarni tarqatish kerak. Biz taroviyahni sog'indik. Taravihni o'qib, xatmi Qur'onga quloq solishlikda o'zi katta marhamat, Allohning marhamati. Ma'ruzani boshqa namozlarda qilamiz, mayli. Yoki ma'ruzani internetda muttasil qo'yib boramiz, har kunlik ma'ruzani. Lekin bu yerda ko'proq to'planmaslik maqsad. Tezroq maqsadni hosil qilib, tarqalish, kasallik tarqalib ketmasligi uchun ko'rilayotgan choralar birodarlar. Yana ba'zi bir talab va qonunlar bo'ladi. Inshaalloh uni namoz kunlari o'z o'rnida ularni aytib ketaveramiz. Ramazonga tayyorgarlik avjiga chiqdi. Bizda shu hovlilarda, ko'chalarda namozxonlar tashqarida o'qiyotganlari uchun Davron degan bir ukamiz bor. Aka-uka bular aslida 3 og'ayim botirlar, ko'p muxlis yigitlar. Aka-ukalari hammalari nafaqat bu masjid boshqa masjidlarda ham xizmatga kamarbasta yigitlar. Shu Davronjon ukamiz mana bu namoz o'qish uchun qancha masofalarga tashqaridagi shu stoyankalarga ham yetadigan gilamlar olib beribdilar. O'sha kavralanlar. Alloh bu ukamizdan, ukamizning aka-ukalari, ota-onasidan rozi bo'lsin. Ana shunday xayrli ishlarga muvaffaq qilgani uchun. Yana gilamlarni yuvib bergan muxlislarimiz bor. Mana bu o'tirgan gilamlarimiz tozalab yuvib berishyapti. Lüstramızını yuvib berganlaridek. Bular ham haqlariga duo qilishlaringizni iltimos qilamiz. Zero Alloh muvaffaq qilmasa solih amal qila olmaydi hech kim. Shuning uchun har doim shukr aytinglar deganimiz aslida mana shu ma'noda. Bir xillar fitnachilar noto'g'ri tushuntirishyaptiki, xalqqa bular shukrga undab, xalqni muti qilib qo'yishga xizmat qilyapti deydi. Yo'q. Biz shukrga chaqiramiz, mana bu tomonni o'ylaymiz birodarlar. Alloh taolo muvaffaq qilmasa, inson hech bir amal qila olmasligi uchun shukr aytishimiz kerak. Alloh taolo shukr ayt degani uchun shukr aytishimiz kerak. Ular nima deb o'ylaydi, bizni qiziqtirmaydi. Biz Robbimiz aytganini qilamiz. Shukrni biron bir g'arazda aytmaymiz. Robbimizni xursand qilish uchun aytamiz. Robbimizning qahrini keltirmasligi uchun aytamiz. Robbimizning qarshisida noshukr bandalarga aylanib qolmasligi uchun aytamiz birodarlar. Kamoliddin hojimizning qizlari xatmi Qur'on qildilar. Qizimizdan Alloh rozi bo'lsin. Mana shunday duolarni inshaalloh oxirida qilib o'tamiz. Bugun endi Ramazon oyi fazilatlari borasida bo'ladi birodarlar. Ba'zi salaflardan so'ragan ekanlar. Lima shuri'a as-siyamu? Roza nima uchun o'zi shariatga kiritilgan? Nima uchun roza ibodati buyurilgan? Faqola liyaduqal ghaniyyu ta'mal ju'i fala yansal faqira. Boy o'z ixtiyori bilan ochlik
qiyinchiligini totsin da kambag'alni unutmasin deydi. Kambag'alni his qilib tursin degan. Ana shunda u boyda nima bo'ladi? Shukronalik hissi bo'ladi. Shukronalik bo'lsa nima bo'ladi? La in shakartum la azidannakum. Lomni ta'kid bilan aytadi Alloh taolo. Oddiy so'z emas bu. Ta'kidlab aytasiz-ku birom. Oy yaxshilik quloq sol. Xato qilsang jazolayman deysan, deysiz masalan. Alloh taolo ta'kidlayapti. Oddiy gap emas bu. Shukr qilsalaring albatta ziyoda qilaman dedi. Ro'zaning hikmati shu ekan. Boylar ham odamlar ixtiyoriy och qolib, majburiy och qolayotganlarni his qilish uchun. Ramazon oyini kutyapmiz va unga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Buyuk sahoba Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan so'rabdilar. Kayfa kuntum tastaqbiluna as-siyam aw Ramazon? Ramazon ro'zasini qanday kutib olardilaringiz? Desalar, qol ma kana ahadun minna yajra'u ala istiqbalil hilal wa fi qalbihi dharratu hiqdin ala akhihi al-muslim. Biz Ramazonni, bizda murod sahobalar ya'ni. Sahobalar Ramazonni shunday kutib olardik-ki, deyaptilar Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu. Birortamiz Ramazonni qalbida musulmon birodarga nisbatan bir zarra bo'lsa ham hiqtu hasad bilan kutib olishga jur'at qilmas edi deganlar. Jur'at yetmas edi sahobalarni. Ramazon kiryapti, qalbida birovga nisbatan hasad bor, bug'z bor. Yomon ko'rish bor, xusumat bor, araz bor, gina bor, kudrat bir hokazo. Ana biz birodarlar Ramazon-i Karimni ana shunday kutib olishimiz kerak ekan. Hali vaqt bor, 2-3 kun, 4 kun. Ramazongacha kim bilan oramiz chatoq bo'lsa, yarashib olaylik. Birinchi uzr so'ragan odam yutadi. Birinchi kechirim so'rab orani isloh qilganning darajasi baland bo'ladi. U tushunmasa tushunmasin birodarlar. Ammo siz tushunyapsizmi? Orani isloh qiling. Ne kadar og'ir bo'lsa ham, ne kadar alamlik bo'lsa ham, xato undan o'tgan, u sizni qadringizga yetmagan bo'lsa ham, ammo siz boring. Shunda siz oliy bo'lasiz undan. Undan yutug'ingiz baland bo'ladi. Martabangiz ham balandligini bildiradi. Ramazon ro'zasi bilasizlar birodarlar, hijratning 18-chi oyida farz qilingan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam boshliq sahobalar Madinaga kelganlarning 18-chi oyi Sha'bon oyining 10-chi kuni Alloh taolo Baqara surasidagi Ramazon ro'zasini farz qilgan oyatlarni nozil qiladi. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalarga hammasini batafsil o'qib tushuntirib beradilar. Ro'za haqida oyatda kelgan hukmlarni o'zlari qo'shimcha sharh qilib ahkomlarni bayon qilib beradilar. Oradan bir necha kun o'tib, o'zlarining mashhur hadislarini gapirganlar. Bu hadislarni Imom Bayhaqi va Ibn Huzaymalar rivoyat qilgan. Darajasi zaif deydi ko'pchilik ulamolar. Lekin bilamiz birodarlar, zaif degan nimani tushunamiz? Zaif deganda eng birinchi o'rinda hadisning roviylari hadis ilmiga qo'ygan qoidalarga, shartlariga ba'zi sanatlar to'g'ri kelmasa, sanat yoki rijollar, roviylarning sharti to'g'ri kelmasa, shunaqa zaiflikka o'taveradi. Zaif hadis degani payg'ambar alayhisalom aytmagan hadis degani emas. Payg'ambar alayhisalom aytmagan hadis deb mavdu hadis deyiladi, to'qima hadis deyiladi yoki isroiliyotlar deyiladi, to'qilgan hadislar. Bular zaif hadislar payg'ambar alayhisalom aytganlar. Matnning sahihligida shubha ham yo'q. Faqat rivoyatdagi ba'zi bir nuqsonlar darajasini zaiflikka tushirib qo'ygan bo'ladi. Ammo hammamiz yaxshi bilamiz, necha bor aytganmiz, zaif hadislar fazilatli amallarda olinadi. Biz hozir Ramazonning fazilatlari borasida gaplashyapmizmi? Demak, bu hadisni bemalol o'qisak bo'laveradi. Salmon Farsi radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Salmon Farsi aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Sha'bon oyining oxirlarida bizlarga xutba o'qidilar. Haligi oyatlar nozil qilindi 10-chi Sha'bonda. Sha'bon oxirlab qoldi. Ramazonga sanoqli kunlar qoldi. Ana shunda bu xutbalarni o'qigan ekanlar. Ey insonlar,
ulug' muborak oy sizlarga soya solib turibdi. Yana hadis ilmida shunday qoidalar bor, birodarlar. Hadisni muvofiqlashtirish ilmi bor. Masalan, bir hadisni zaif hadis, lekin shu zaif hadisda kelgan ma'noga muvofiq keladigan boshqa sahih hadis bo'lsa, o'sha sahih hadisni ma'nosi ikkalasi bir-biriga muvofiq kelsa, o'sha hadisdan bu hadis quvvatlanadi. Mustariblikdan chiqadi. Mana bu hozirgi biz zaif deyotgan hadisning avvalida Payg'ambar alayhissalom muborak oy sizlarga soya solib turibdi deyaptilar. Bu ma'nolar Rasulullohdan kelgan boshqa sahih hadislarda kelgan. Payg'ambar alayhissalom sahih hadislarda Ramazon oyining kelganligini bilan xursand bo'lish haqida gapirgan gaplari bor. Shunga ko'ra bu hadis quvvatli bo'ladi. Bu oyda ming oydan ko'ra yaxshiroq bir kecha bor, Qadr kechasi. Bu oyatga muvofiq keladi bu yeri. Alloh taolo bu oyning ro'zasini farz qildi. Kechasi bedor bo'lishni nafil qildi. Bu ham mutawatir hadisga muvofiq keladi. Kim unda biror bir yaxshilik ila Allohga yaqinlik hosil qilsa, xuddi boshqa oylarda farzni ado qilganga o'xshaydi. Ya'ni bu oyning darajasi. Kim unda bir farz amalni ado etsa, boshqa oylarda 70 ta farzni ado qilgandek bo'ladi. Bu oy sabr oyidir. Sabrning savobi jannatdir. Bu oy o'zgalarga mehr-muruvvat ko'rsatish oyidir. Bu oyda mu'min kishining rizqi ziyodalashadi. Kim biror ro'zadorga iftorlik qilib bersa, bu uning gunohlariga mag'firat va jahannamdan ozod bo'lishiga sabab bo'ladi. Hamda iftorlik qilib berganga ham ro'zadorning ajridan biror narsa kamaytirilmagan holda o'shuncha ajr bo'ladi, dedilar. Shunda sahobalar Rasulullohning gaplarini bo'lishgan. Odatda sahobalarda bunday odobsizlik bo'lmas edi. Ammo ular ulkan bir xushxabarni eshitishdi. Mag'firat haqida. Sabrlari yetmay Rasulullohning gaplarini bo'lishdi. So'radilarki, "Alaysa kulluna najid nufattiru bihi so'imi ya Rasululloh?" Bizni birortamiz ham, hammamiz ham ya'ni iftorlik qilib beradigan darajada emasmiz-ku. Chunki sahobalar hijrat qilib kelganlarga hali ko'p bo'lgani yo'q. Ko'pchilik kambag'al. 300 ta atrofida sufa ahli ularga joy ham tegmagan, ularga uy ham tegmagan, ularga ansoriylardan do'stlar ham tegmagan. 300 ta sufa ahli ham o'tiribdi. Ko'pchilik muhojirlarning mol dunyosi Makkada qolib ketgan axir. Shunda Payg'ambar alayhissalom Alloh taolo bu savobni ro'zadorga bir yutum sut yoki bir dona xurmo yoki bir qultum suv bilan iftorlik qilib bergan kishiga ham beradi. Bu degani dinimizda amallar hajmiga qaralmaydi degani. Dinimizda amallar egasining niyatiga qarab beriladi. Alloh taolo kim endi ro'zadorni to'ydirsa o'sha odam bu uning gunohlariga kafforat bo'ladi. Va Alloh taolo uni mening havzimdan sug'oradiki, undan keyin to jannatga kirguniga qadar chanqamaydi. Bu oyning avvali rahmat, o'rtasi mag'firat, oxiri jahannamdan ozod bo'lishdir. Kim Ramazon oyida qo'l ostidagi xizmatchilarga yoki xodimlarga yoki yengillik qilsa, Alloh taolo uni mag'firat qiladi va uni do'zaxdan ozod qiladi, dedilar. Sadaqa Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Ramazon oyida mana qanday kutishimiz kerak ekan. Ba'zi savdogarlar Ramazonni foyda mavsumi sifatida kutadi. Ramazon kelyapti, narxlarni oshirib olamiz, mazza qilib mollarimizni sotib olamiz deb kutib turishadi. Negadir Ramazonda narx-navolar bozorda ko'tarilib ketadi. Aslida teskarisi bo'lish kerak. Ramazonda narx-navoni oshirib emas, Ramazon uchun narx-navoni tushirib kutib olishimiz kerak. Uni e'lon qilsak-ku boshimiz balo qolishi mumkin. Har doim hasad bor chunki. Maxfiygina qilib Ramazon uchun ana shunday munosabat bildirish kerak, ya'ni g'aniylar, boylar, savdogarlar, tijoratchilar, mol egalari Ramazonga nisbatan ana shunday munosabat ko'rsatish kerak. Ramazon kelishi munosabati bilan men musulmonlarga ana shunday yengillik beraman degan e'tiqod bo'lish kerak. Baraka chunki raqamlarda emas-ku, u ko'p sotib, qimmatga sotib pulni ko'paytirib olsa. Baraka rozi rizochilikda bo'ladi. Baraka musulmonga
yordam ko'rsatishda bo'ladi, marhamatda bo'ladi. Ya'ni Ramazon Qur'on nozil qilingan oy. Biz shuning uchun Qur'on xatmlarini Ramazonda o'qiymiz, unga quloq solamiz. Ramazon oyi, birodarlar, Qur'on va boshqa ilohiy kitoblar, Ibrohim alayhissalomning sahifalari, Tavrot, Zabur va Injil nozil bo'lgan oy deyapti. Ramazon oyi taroveh va tahajjud oyidir. Ramazon oyi Alloh taolaning rahmati yog'iladigan, jannat yasantiriladigan, do'zax eshiklari yopiladigan, shayton kishanlanadigan va ko'p bandalarning gunohlari kechiriladigan oydir. Ramazon oyi ihson va sahovat oyi. Ramazon duolar ijobat bo'ladigan oydir. Mehr muruvvat, xayr ihsonlar qilinadigan oydir. İnşallah Ramazon-ı Kerim'nin faziletleri borasida hali ko'p gaplashamiz. Ba'zi bir fiqhi savol-javoblar bor ekan. Shak kuni roza tutsa bo'ladimi? Shak kuni degani Shavvonning oxirgi kuni. Erta rozami degan kuni. Shak kuni nafil roza tutish odatda odati borlarga bo'lsa joiz. Masalan, bir odamning dushanba, payshanba odati bor. Nafil roza tutadi. Shak kuni dushanba yo payshanbaga to'g'ri kelgan bo'lsa, o'sha odam tutadi. Boshqa odamlar shak kuni tutmaydi. Shak kuni faqat muftiylar tutishi mumkin. Shunaqa. Ramazonda saharlikka uxlab qolgan kishi uyg'ongandan keyin suv ichib niyat qilib ro'zani davom ettirsa bo'ladimi? Ya'ni quyosh chiqib ketmagan bo'lsa bo'ladi. Saharda uyg'onib qolsa bo'ladi. Quyosh chiqib ketgandan keyin uyg'ongan odam hech narsa yolmaydi, icha olmaydi. Niyat qilib davom ettirsa bo'ladi. Agar kunning birinchi yarmida uyg'onib qolsa. Ammo u uzoq uxlasa, peshindan keyin uyg'onsa, unda o'tgan bo'ladi vaqti. Qazo qilgan bo'ladi o'sha kunni. Ro'zador kishi so'lagini yutishi mumkinmi? Ro'zador so'lagini yutishi bilan roza ochilmaydi, lekin to'plab turib yutsa ochiladi. Yig'ishtirib bir chanqoq qondira olaman deb to'ldirsa, unda ro'zasi ochiladi. Odatda ochilmaydi. Ro'zador holatida shamollagan bo'lsa, burniga spirey dorisini sepsa, tamog'iga spirt surtsa bo'ladimi? Burun bichishini ochish uchun deyapti. Spreyning gazli havosidan foydalanilsa yoki burunni chetiga hidi dimog'ni ochadigan maz surtilsa ro'zasi buzilmaydi. Spreyning suv puflaydigan ro'zasi ro'zani ochish mumkin, puflasa agar, suv puflasa. Ro'zador kishi tamog'iga spirt surtishi joiz, uning zarari yo'q va hokazo. Bunaqa fiqhiy masallar ham Ramazonda keladi. Bugungi jumamizning ilovasi ham bor. Ilova ota-onaga muvofiq kelish haqida ekan. Ota-onani aytganini qilmasa bo'ladi degan oyat Qur'onda yo'qligini tushuntirish uchun. Va sohib huma fid dunya ma'rufa degan ota-onaga Alloh taolo mana shu bir ajoyib bir oyat. Farzandning ota-onaga qanday mavqifda bo'lishini ko'rsatgan oyat. Odatda farzand ota-onasi uchun ayamaydi. Hamma sharoitni qilib beradi, borini sarflaydi. Yaxshi o'g'il shunday qiladi. Ota-onasi o'tgandan keyin ota-onasi uchun masjidlar qurgisi keladi. Alloh muvaffaq qilsa shunga nasib qiladi. Har bir o'g'ilning bu sharafi ota-ona uchun xizmat qilish. Lekin ba'zan ota-ona bilan fikrlari nomuvofiq kelgan farzandlarning ota-onasiga qo'pollik qilishi, ota-onaga majbur emasman quloq solishga degan odobsizlik qilishi yoqlanmaydi. To'g'ri. Ulkan qoida bor, hadis sharifdan olingan bu qoida. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil xoliq deydi o'sha qoidada. Xoliqqa gunoh bo'ladigan ishlarda makhluqqa itoat qilinmaydi. Makhluq kim bo'lsa ham, ota-onami, rahbarmi, boshqami, imommi farqi yo'q. Agar Allohga ma'siyat ishlarga chaqirsa ota-onasi ham boshqasi ham itoat qilinmaydi. Itoat qilinmaydi degani ota-onaga qo'pollik qilinadi degani emas. Ota-onaning xizmati qilinadi, ularning martabasi, maqom boshning ustiga qo'yiladi, lekin gunohga buyursalar uzr deydi. O'sha aytganingizda qilmayman faqat deydi. Ammo ota-ona kofir bo'lsa ham bilib qo'yaylik, farzand ota-onasiga xizmat qilishga majbur birodarlar. Chunki ota-onalik darajasi topilgandan keyin hech qachon bu darajadan ayrilib qolmaydi ota-ona. Ming yomon odam bo'lsa ham
baribir farzandi uchun ota-ona bo'ladi. Farzand ota-onaga qarashga majbur bo'ladi. Shunday mas'uliyati bor. Ota-onaga endi to'g'ri, ba'zan ota-onasi balkim noto'g'ri ishga yoqlayotgandir, buyurayotgandir. Lekin bu degani ota-onani jerkish, ota-onaga muxolif bo'lish, qarshi borish degani emas. Imom Shofiyning gaplarini aytgan edik, birodarlar. Hatto ota-onaga hujjat talashgan bola ota-onaga oq bo'ladi degan gaplari. Ota-ona nohaq, farzand haq. Lekin farzand haqligini isbotlash uchun ota-onasidan hujjat talashsa, farzandning oq bo'lishining boshlanishi deyiladi. Endi o'ylab ko'ring, jamiyatda ne bir farzandlar bor, ota-onasidan uy talashib sudlashyapti. Yer talashib sudlashyapti. Aka-ukasidan meros talashib sudlashyapti. Mu'tabar bir oilalarda ham bo'lishi mumkin. Butun elning ardog'idagi odamning farzandlari meros talashishi mumkin. Demak, tarbiyasida qandaydir nuqsoni bo'ladi va hokazo sabablari ko'p bo'ladi. Biz bandalarni muhokama qilishdan yiroqmiz, birodarlar. Faqat va sohibhuma fid dunya ma'ruf oyat haqida aytmoqchi edim. Oyatning tafsirida ulamolar shunday tafsir qilganlar. Agar ota-onang kofir bo'lsalar-da deydi. Ularga yaxshi muomala qil degani bu. Va sohibhuma fid dunya ma'rufa. Yana oyatni to'g'ridan-to'g'ri tushunadigan bo'lsak, tarjima qilib tafsir qiladigan bo'lsak, sohiba so'zi ishlatilyapti. Bu degani ota-onang bilan suhbatdosh bo'l degani. Ota-ona ayniqsa keksayib, o'lim yaqinlashganda farzandlari yonida bo'lishni istaydigan. Farzand ota-onasi uchun eng katta qilgan ishi ota-onaning yonida bo'lib turmog'i kerak ekan. Ota-ona bilan suhbatlashib turishi ekan. Shuning uchun Qur'on va sohibhuma fid dunya ma'rufa dedi. Agar ota-onang kofir bo'lsalarda ularga yaxshi muomala qil deyapti. Ota-ona endi bizni chiroyli tarbiya qilgan musulmon odamlar, ahli ilmlar bo'lgan bo'lsa qanchalik ular hurmat qilinadi, birodarlar. Ramazon-i Karim ana shunda yaqinlashib kelmoqda. Demak, Ramazon-i Karimga qalbimizni pokiza qilaylik. Ustimizni, kiyimimizni, turadigan joyimizni, masjidlarimizni pokiza qilaylik. Ramazonga uylarimizni tozalab kiraylik. Xonadonlarni Ramazondan oldin bir karra tozalab, gilamlarni yudirib olaylik. Masjidning gilamini yuvib, lyustrasini artganimizdek, masalan, Ramazonga zavq shavq bilan kirish kerak. Ramazon kelishiga xursand bo'lgan odamni do'zaxga uning jasadini harom qilgan. Ramazon kelishi bilan xursand bo'lgan, Ramazon kechish bilan xafa bo'lgan odamning jasadi do'zaxga harom qilingan deyiladi asarlarda. Va so'zimizning oxirida bir savolning javobi bilan tugatmoqchimiz. Bu savol o'zi asli katta mavzu. Bu livota deb ishlatiladi. O'tgan haftalarda bo'ldi. Ko'ngil buzadigan narsalar, o'sha fitnalar zohir bo'ldi, hammangiz guvoh bo'ldingiz. Bir jins vakillarini haq talab qilishlari bo'ldi. Ana shu haqida ko'p savol tushdi. Nimaga buni ko'pchilik xalq bilmaydi? Bachchaboz degani kim? Besaqolboz degani kim? Bular hammasi bittami yoki alohidami? Hukmi nima bo'ladi? Besaqolbozlik qilgan odam qanday tavba qilsa bo'ladi degan savol ko'p tushyapti, birodarlar. Besaqolbozlik qilgan odam qanday tavba qilsa bo'ladi degan savol ko'p tushyapti. Bachchaboz qilgan odam qanday tavba qilsa bo'ladi degan savol ko'p tushyapti. O'zi bu mavzu ko'p gapirilmaydi, ya'ni xalqni quloqni o'rgatib qo'ymaslik uchun. Ammo bu ham o'rgatilishi kerak bo'lgan mavzu. Buni farqini nomlanishi haqida bir ilmiy mulohazani aytay, so'zimni sizga yakun yasaymiz. Ya'ni birodarlar, livota deyapti. Livota deb ishlatilyapti istilohda. Mana shu nomlanish yaxshi emas. Shuni bilib qo'yaylik. Livota degani Lut alayhissalomga nisbat beriladi. Chunki Lut payg'ambarning qavmidan oldin boshqa odam bu ishni qilmagan, boshqa xalq. O'sha qavm qilgani uchun payg'ambarga nisbat beriladi. Lekin biz Muhammadiy deganda nimani tushunamiz? Muhammad alayhissalomning ummatini tushunamiz. Lutiy deyilyapti. Lutiy deganda Lut alayhissalomga iymon keltirgan odam tushunilishi kerak. Ammo Lutiy deganda haligi besaqolbozlar tushunilyapti yoki livota deyilyapti. Mana shu muomalaga bu so'zning kirishi xato bo'lgan. Nima uchun? Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda bunday nomlamaydi buni. Alloh taolo Qur'oni Karimda al-fahish deb nomlagan. Bitta farqini keltiraman. Masalan
Alloh taolo Qur'oni Karimda zino haqida oyatlarni nozil qiladi. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan va sa'a sabila deydi. Zinoga yaqinlashmanglar, chunki ochiq oydin fahsh yomon yo'l deydi. Shu yerda fahishatan deb arab tilidan xabardor odamlar biladi, nakra u kelyapti. Alif lomsiz kelyapti. Fahishatan degani alif lomsiz kelsa bitta fahsh degani. Fahshlardan bitta fahsh degani. Zinoni shunday deydi. Ammo Lut alayhissalomning qavmi qilgan amalni qayerda keltirgan bo'lsa, Alloh taolo 10 surada keltirgan. 10 surada bularning qilgan qilig'ini keltiradi. Hammasini al-fahishada deb keltirgan. Alif lom bilan keltirgan. Alif lom umumiylikni bildiradi. Mana sura Al-Hamdni alhamdu deb boshlaysiz-ku. Asli hamd, hamd. Hamd degani maqtov degani. Lekin alhamdu desangiz hamma maqtov degani. Alloh taolaga hamma maqtov loyiq bo'ladi. Shuning uchun alhamdulillahi robbil alamin deyiladi. Bu yerda ham al-fahsha deyildi. Lut alayhisalomning qavmining amalini al-fahsha deydi Qur'on, hamma yomonlik degani. Shuning uchun jumhur ulamo mana shu oyatni dalil qiladi al-fahshani. Shu qoidani keltirib zinodan og'ir gunoh degan. Hanafilar faqat zararni o'lchab turib zinodan yengilroq deydi. Chunki zinoda nasabni buzilishi bor-da. Lut alayhisalomning qavmida nasab yo'q, bola tug'ilmaydi chunki. Shu jihatdan bizni hanafilarda jumhurga xilof qilib uning jazosini ta'zir degan. Qolganlar muhsin bo'lsa ham, g'ayri muhsin bo'lsa ham o'ldirishadi. Hatto gunohning, birodarlar, gunohning yomonligini qayerdan bilamiz bu gunohni? O'zi gunoh, lekin bu gunohning kasri bor, kasofati bor. Kasofati shundayki, fiqhda qoidada keladi, hadislardan olingan. Odam tugul hayvonga vati qilinsa, hayvonga duxul qiladi masalan. Hatto hayvonga vati qilsa deydi, o'sha hayvon o'ziniki bo'lsa, hayvon qatl qilinadi. Bo'lmasa hayvonda ayb yo'q-ku. Hayvon do'zaxga tushmaydi-ku. Hayvon namoz o'qimasa u. Ammo hayvon egasi tomonidan vati qilinyapti. Ya'ni shu ish qilinyapti. O'sha hayvon qatl qilinadi. Va o'sha hayvonning go'shtini yeyish bil ittifoq ila ijmoiy ulamo bilan makruh tahrimiy deyiladi. Begonaning moli bo'lsa, birov begonaning molini qilib qo'ydi borib, u mol o'ldirilmaydi, lekin u molning go'shti yeyish makruh tahrimiy deyiladi. Nima uchun birodarlar? Kasr o'rgani uchun. Bo'lmasa hayvonda gunoh yo'q-ku, ayb yo'q-ku u hayvonda. Xullas al-fahisha degani hamma yomonlik degani. Alloh taolo Qur'onda livota demayapti, e'tibor qiling. Al-fahisha dedi. Payg'ambar alayhisalom hadislarda qayerda aytgan bo'lsa, livota demaydilar. Luti demaganlar. Amali qavmi Lut deganlar faqat. Lut qavmining amali deganlar. Biz ham livota demaylik birodarlar. Unda Lut alayhisalomga haqorat bo'ladi. Luti demaylik. Lut alayhisalomga haqorat bo'ladi. Lut alayhisalomning qavmining amali deb istiloh bo'yicha ta'rif berish kerak. Bugun shu yergacha bilaylik inshaalloh. Keyin yana fasli kelganda batafsil gaplashib o'tamiz birodarlar. Ilmiy jihatdan shunday yondashuv bo'ladi. Ya'ni har bir narsa o'z ismi bilan atalish kerak. Aslo va aslo Luti demaylik, Livota demaylik. Hokazo. Va oxiru da'vani alhamdulillahi robbil alamin. Ramazon sharif hammamizga qut barokatli kelsin. Shu bilan birgalikda Ramazon tinchlik, ofiyatlik oyi bo'lsin. Butun dunyoga Ramazon kelib zolimlar daf bo'lsin. Zolimlarning changalini Alloh musulmon mazlumlarning ustidan ko'tarsin. Mamlakatimizga ham Ramazon barokatli bo'lib kelsin. Butun dunyoga vaboni quvuvchi, vaboni yuvuvchi bo'lib kelishini Robbul alamindan so'rab qolamiz. Ya Robbi, ya Arhamar Rohimin, ighfir lana, Parvardigor olam, gunohlarimizni kech, bizdan iymonda o'tganlarimizni afu et, zurriyat ahllarimizdan ko'z quvonchini ber, o'zlarimizni taqvodorlarga peshvolardan ayla ya Robbul alamin. Parvardigor olam, bizni xalqimizni o'zingga muxlis xalq, ma'ishati farovon, iqtisodi go'zal, ixlosi ziyoda xalq bo'lmog'ini nasib qil. Bizni vatanimizga, davlatimizga, xalqimizga, dinimizga tajovuzlar bo'ladi doim. Ya Robbul alamin, bu fitnalarni daf qilishda o'zing bizlarga imdodi g'aybi bergin. Ramazonni chiroyli kutib olaylik. Ramazonda duolar qilib, xatmi Qur'ondan keyin ya Robbi, balolarni quvib, ofiyatlarni ko'paytirib olaylik.
Ramazon-i Karimdan hammamiz mag'furu mustajob munavvar bo'lib chiqishimizni ya Rabbi bizlarga nasib qil. Ramazon oldi harakat qilayotgan, xizmat qilayotgan jumla birodarlarimiz bor. Mana gilamlar olib berdilar. Gilamlarimizni yuzini yuvib tozalab beryaptilar, ehson qilyaptilar. Ya Rabbi, ya Rabbul alamin, har bir bandangni holidan voqifsan. Ana shu masjidga yordam qilayotgan muxlis bandalaringdan ham o'zing rozi bo'l. Azbaroy bu mehnatlarning mukofoti o'laroq ularning zurriyotlaridan muttaqi olimlarni, mohir hofizi kalomullohlarni ko'plab chiqishlarini o'zing nasib qil. Va sallallohu va sallama ala sayyidina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Ya Rabbi, xatmi Qur'on qilgan qizlarimiz bor, xatmi Qur'on qilgan opalarimiz bor, ularning xatmi Qur'onlarini qabul ayla. Ya Rabbi, bir qancha do'stlarimiz duo so'raganlar, bemorlar duo so'ragan, farzand talablar duo so'raganlar, ko'pchilik duo so'ragan. Ya Rabbi, ba'zilarining ismlari esimga kelmaydi. Parvardigor olam, Shavkatjon, Shuhratjon degan ukalarimiz katta xizmat qilishyapti. Ya Rabbi, ularning martabalarini o'zing baland qil, murodlarini hosil ayla. Va sallallohu va sallama ala sayyidina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bi rahmatika ya rahmanir rahim.